Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun mana 23-iyun sanasida biz sizlarga boshlang'ich to'lov 200 dollar bosh to'lov bilan chiqarib beriladigan 2023-yilda ishlab chiqarilgan Damasimiz bor sotuvda. Mashinamizga Opera diska ballonlar qo'yilgan, чехол poriklar taqib qo'yilgan chiroylisidan. Metan gazlar o'rnatilgan bu mashinamizga. Краска taxminan 20-30% ga yaqin пятно краска lari bor. Motor, задний мост, korobkalari yaxshi. Чёткий мост, korobka, motorlari. Boshlang'ich to'lov 200 dollar bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lovlari 2 million 400 500 atrofiga taxminan chiqadi. Yurgani 64 ming. Обшивка lariga ham чехол lar qilingan, tayyor. Agarda mabodo avtokredit kerak emas, naqd pulga olmoqchi edim degan xaridorlarimiz bo'ladigan bo'lsalar, agar mana shu mashinamizni tan narxini 5000 dollar qilib beramiz. Agarda yoki bo'lmasa 2000 3000 pulinglar bo'lsa, bir oygacha sizlarga shunday nasiya qilib bera olamiz. 3000 bo'lsa agar, bir oygacha shunday kutib turish iloji bor. Naqd генеральный оформление bo'laveradi. Avtokreditga esa shu boshlang'ich 200 bilan chiqadi va undan tashqari boshlang'ich to'lov 500 dollarga bor, 400 dollar, 600 dollar bosh to'lovga bor. Xullas, Damaslarimiz, assortimentlarimiz yaxshi shu haftaga. Kelaversanglar agar, manzilimiz Samarqand shahar, Sogdiana yangi yo'lga turibdi shu mashinalarimiz. Kelib ko'rib tanlab olaverasizlar va undan tashqari haligi 2018 yil Damasimiz bor turibdi, 3300 dollarga sotiladi. Diska ballonlar qilingan shu mashinamiz ham, metan gazi bor. 2012 yil Damasimiz bor, Damas kombimiz bor грузовой. Kelaversanglar, shu manzilimiz Samarqand shahar, Sogdiana yangi yo'lda shu savdolarimiz bo'lib o'tyapti. Shoshilasizlar, shu haftaga assortimentlarimiz yaxshi. Bizlarga shu savdolarimizga ko'pincha mana shu dushanba kunidan boshlab chorshanba, payshanba kunigacha bo'lgan mana shu hafta davomida mashinalarimiz, assortimentlarimiz ko'p bo'ladi. Kelib tanlab olaverasizlar. 2020 Damasimiz ham bor, zo'r jihozlangan, tayyor. Обшивка lari ham bor, karmetal diska ballonlar bor. Narxi sal qimmatroq, lekin biron grom tomchi краска si yo'q, kam yurgan, zo'r свежий mashina. Buni narxi 5500 dan kelishtirib beramiz. Agarda yana bitta puli arzoni bor edi, shu yerga hozir ko'rsatib o'tamiz. 2015 zo'ridan ham bor mana. Xullas, kelaveringlar, tabga qarab mashinalar bor, topamiz, harakat qilamiz. O'zimizda bo'lmasa, tanish bilishlardan bo'lsa ham topib, ishinglarni bitkazib beramiz. Savdomizga kutib qolamiz bo'lmasa, hurmatli obunachilar, kanalimizga bittadan layk, подписка ni ayamay tursanglar, harakat qilamiz hafta davomida ikkita, uchtagacha puli arzonroq Damas sizlarga topishga. Omon bo'lasizlar.